bir odamga katta meros qolgandi biroq oson kelgan oson ketar deganlaridek tadbir bilan sarflamadi qisqa paytda butun boshli merosini tugatdi qo'lida nima bo'lsa yeb bitirdi hech vaqos qolmagach allohga yukindi har oqshom ko'z yosh to'kib duo qilardi ey robbim menga boylik berding mulk berding hozir esa ular qo'limdan ketdi aybimni bilaman xato qildim menga yordam qil meni qutqar bu illatdan yo marhamat qilib bir tirikchilik ber yoki jonimni ol kunlar oylar yolvorishlar bilan o'tdi nihoyat bir kecha tush ko'rdi bir ovoz unga sen misrga bor o'sha yerda omading chopadi u yerda boy bo'lasan misrda topadigan xazinang seni kutyapti derdi odam uyg'onganda sevinchidan telba bo'la yozdi darhol misrga ketishga hozirlik ko'rdi necha kun misrda och suvsiz kezib yurdi na xazina na birorta qo'lidan tutgandan darak bo'lmadi chorasizlikdan tilanchilik qilishga qaror qildi ammo uxlayotganda oqshom tushgach tilanchilik qilaman qorong'uda hech kim meni tanimaydi deb o'yladi qorong'uda mahalla ichlarida kezdi endi qo'l ochishga chog'langan ediki mahalla mirshabi paydo bo'ldi mirshab uni o'g'ri deb o'ylab yoqasidan tutdi ham sudrab ham urardi odam urma to'g'risini aytaman deb yolvora boshladi mirshab yaxshi <yakşı>, begonaliging holingdan aniq tushuntir yo'qsa hamma o'g'rilarning alamini sendan olaman dedi odam hikoyasi qanday bo'lsa shunday tushuntirdi oxirida esa mana men na o'g'riman na bir zolim xazina ilinjida misrga kelgan g'arib bir bog'dodlikman deb so'zlarini tugatdi mirshab ishondi kulib aytdi senga ishonaman sen o'g'ri emassan ammo g'irt ahmoqsan men ancha yillardan beri bag'dodda falon mahalladagi falon uyda xazina ko'milganligi haqida tush ko'raman lekin hatto o'rnimdan qimirlamadim sen bir tush ko'rib bu yerlargacha kelibsan sen ahmoqning tentakning birisan qani ket Başka bu yerlarda ko'rinma. odam hayron qolgandi mirshabning bog'dodda falon mahallada falon uyda degan joyi o'zining uyi edi o'z Öz o'ziga demak men xazina ustida o'tirganim holda faqirlikdan nolib yig'lar ekanman deb allohga shukr aytdi